Akalar, qaranglar, hozir sizlarga shuncha gapirib, 2-3 soat minutlab gapirib, ishlab chiqarish jarayonini ko'rsatmasdan ketibman. Hozir ishlab chiqarish jarayonidan ko'rsatib ketaman. Bu narsani клей ladiga, akalar, ko'rdilaringiz. Buni клей lagandan keyin nima qilinadi? Bu olinadi. Olinadi. Shu eskiz berilgan qolipga yopishtiriladi. Mana, oldin ham aytdim. Shunaqa holatda yopishtiriladi. Bu tepasidan bitta stiklar qo'yilib turib, bu narsa ishlab chiqariladi inshaalloh. Akalar. Mana, ko'pchilik reykaga qatiriladigan quyiladimi, aka, reykaga qatiriladiganmi deb so'raydi. Yo'q, bu devorni holatiga qarab yopishtiriladigan narsa bo'ladi. Devorni o'ziga, akalar. Suvoq bo'lsa, идеальный bo'ladi bu narsaga. Mana, akalar. Mana. Bitta valida valida akalar, mana qo'lni ushlab turish uchun. Buni rangini qanaqa chiqariladi, sellyular qayerdan olinadi deydiganlar bemalol direktga yozsalaringiz, shogird tushmoqchi bo'lganlar pastki raqamlarga albatta murojaat qilinglar. Shogird olamiz, akalar, xudo xohlasa, o'sha narx kelishilgan holatda o'rganlar inshaalloh. Ana. Bu hech qanaqa yo'q narsa emas, bu 2 yillik tajriba asosida ishlab chiqargan narsalarim mana. Gipki kami. Bu o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi deyotgan, maqtalayotgan trenddagi narsa mana shu bo'ladi, akalar. Tavsiya qilaman sizlarga. Buni yopiladi. Ana sizlar bilgan holatda mana bitta ko'rsatib qo'ying, hurmatli operator. Mana. Keyin bu yerga qo'yiladi. Bo'ldi.